Assalomu alaykum, assalomu alaykum, qadri bolam, qadrdonlarim. Bugun tug'ilgan kun. Yana quvonchli kun. Bugun Javohirjon tug'ilgan kuningiz, 8 bahoringiz muborak bo'lsin. Nimaki orzu istaklaringiz bo'lsa, barchasi kelishingizni tilab qolamiz. Tavallud kuningiz qutlug' bo'lsin, Javohirjon. Sizni hayotingizda g'am, tashvish va ma'yuslikka o'rin qolmasin. Yaqinlaringiz siz bilan faxrlansinlar va sizga doim sodiq va mehribon bo'lib qolsinlar. Qalbingizda ko'tarinki kayfiyat hukmron bo'lsin. Javohir, yuragingiz to'ridan joy olgan insonlarni qadrlash hissi aslo sizni tark etmasin. Sizni jondan ortiq yaxshi ko'rib, ardoqlovchi insonlaringiz buvijoningiz nomlaridan hadyada bo'ling. Tavallud ayyomingiz qutlug' bo'lsin. Sizga muvaffaqiyat cho'qqilarini zabt etish baxt nasib etsin. Barcha orzu istaklaringiz ro'yobga chiqsin. Aqlli, esli, hushli bo'lish yo'lida yo'ldan adashtirmasin. Kelajakda mard, jasur va haqiqatgo'y insonlar qatorida joy olishingizda va albatta o'z baxt yulduzingizni uchratishingizda tilakdoshman. Javohirjon, tug'ilgan kuningiz omad bo'lgan 8 bahoringiz yana bir bor muborak bo'lsin. Umringiz to'lsin baxtga, yeting orzu niyatga. Tabrik aytdim yurakdan, tug'ilgan kun muborak. Do'stlar yoningizda bo'lsin, qalbingiz nurga to'lsin. Sizni ko'ra olmaganlar mayli, mayli ko'ra olmasdan qo'ysin. Javohirjon, tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Ulg'aymoqda yoshingiz, nur sochar quyoshingiz, yo'llaringizda bo'lsin suygan qalam qoshingiz. Javohirjon, tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Har doim kulib turing, eng baxtli inson bo'ling. Yuzlardan oshganda ham shunday bayramlar qiling. Javohirjon, hurmat bo'lgan bahoringiz, 8 yoshingiz yana bir bor muborak bo'lsin. Happy birthday, Javohir. Happy birthday.